Assalomu alaykum, kitoblar dunyosiga biz bilan birgalikda Yoshlar telekanali orqali kirib borayotgan aziz tomoshabinlar, studiyamiz mehmonlari. Yosh kitobxon birinchi milliy teletanlovi o'z ishini davom ettiradi va bugun biz prezident sovrini Spark avtomobili tomon yana bir qadamni qo'yamiz. Demak, Yosh kitobxon tanlovining 20-30 yosh toifasi bo'yicha final bosqichiga qadar yetib kelgan ishtirokchilarni kutib olamiz. Abbos Reymov, Qoraqalpog'iston Respublikasi. Shohsanam Karimova, Andijon viloyati. Salomat Subhanova, Buxoro viloyati. Dilnoza Ilhomova, Jizzax viloyati. Surayyo Shodiyeva, Qashqadaryo viloyati. Asliddin Jarkinov, Navoiy viloyati. Mohira Munavvarova, Namangan viloyati. Kamola Musulmonova, Samarqand viloyati. Dilfuza Qosimova, Sirdaryo viloyati. Javlonbek Quramov, Surxondaryo viloyati. Dilnavoz Najimova, Toshkent viloyati. Akbar Otaboyev, Xorazm viloyati. Maftuna Muhammadaminova, Farg'ona viloyati. Va Shohsanam Polboyeva, Toshkent shahri. Bizning kitobxonlarimiz, albatta, ular o'zlariga qadalib turgan, umid qilib turgan nigohlarni juda ham yaxshi sezishyapti va ayni mana shu mas'uliyat bilan mana shu sahnaga tashrif buyurishmoqda. Buni birinchi, ikkinchi shart davomida ko'rdik, guvoh bo'ldik. Faqat va faqat ayrimlarigagina omad kulib boqmayapti va bu uchinchi shart esa aynan mana shu bo'shliqning o'rni to'ladi degan umiddamiz. Bilimingiz sizni har doim to'g'ri yo'lga boshlasin va omad yor bo'lsin. Demak, tartib raqamlaringizni aniqlab olishimiz kerak odatimizga ko'ra. Marhamat. Bu safar o'rtadan boshlaymiz. Ne bo'ldi? Voy bo'ldi. Bir ketdimi bilmadim, lekin bitta qolgani sizga aniq. 10-chi raqam. Demak, ushbu shartda siz monitorda turgan 60 raqamdan birini tanlaysiz. Uning ostida buyuk mutafakkir yoki adibning rasmi yashiringan bo'ladi. Sizga uning kimligi aytiladi. Siz uni topganingiz uchun qo'shimcha ball yoki topolmaganingiz uchun balldan ayrish holati yo'q. 4 ta imkoniyat sizga taqdim etiladi xuddi shu tartibda. Sizga ushbu adib haqida tayyorlanish uchun 1 daqiqa, uning hayoti va ijodi haqida so'zlab berish uchun 2 daqiqa vaqt ajratilgan. Demak, har bir adib yoki mutafakkirga 3 daqiqa vaqtingizni sarflashingiz kerak bo'ladi. Jami 4 ta imkoniyat. Ushbu imkoniyatlarning har biri 25 ballgacha baholanadi va siz jami ushbu shartda 100 ballni qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Demak, e'tibor qaratish kerak bo'lgan kategoriyalar mavjud. Adiblarning yoki mutafakkirlarning hayoti va ijodini sharhlayotganda tavallud topgan sanasi va joyi, diqqat qiling, aniq aytilsa 5 ballgacha. Asarlar nomi 5 ballgacha. Asarlarning umumiy mazmuni va mohiyati 5 ballgacha. E'tirof etilishi. E'tirof etilishini bilasiz, nima nazarda tutilyapti?
qanday davlat mukofoti olgan, ko'chalarga nomi berilishi yoki haykal o'rnatilishi, yodgorlik o'rnatilishi shunaqa. Boshqa jihatlari deganda ushbu adib haqida boshqa bir adib mana bunaqa asar yozgan. Bu alloma haqida mana bunaqa kinofilm mavjud degan kabi jihatlar nazarda tutilyapti. Shart tushunarli. Hammaga kuch-quvvat, omad yor bo'lsin. Sizni kuzatib qo'yamiz. Bizda ushbu yosh toifasida ham kitobxonlarning bilimini baholab boruvchi hakamlar tarkibi o'zgargani yo'q. Tanishing, hakamlar hay'ati raisi, falsafa fanlari doktori, adabiyotshunosi olim Shuhrat Rizayev. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, Ma'naviy hayot jurnali bosh muharriri, shoir, hay'at a'zosi Eshqobil Shukur. Alisher Navoiy nomidagi adabiyot muzeyi direktori, filologiya fanlari doktori, hay'at a'zosi Jabbor Eshonqul. Va ekspertlarimiz ham o'sha O'zbekiston yoshlar ittifoqi markaziy kengashi raisining o'rinbosari Dilnozaxon Kattaxonova. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi shoir Axtamqul Karam. O'zbekiston yoshlar ittifoqi markaziy kengashi bosh mutaxassisi Mansur Boysariyev. Ular har galgidek tanlovning adolat hamda nizom talablari asosida borishini nazorat qilib borishadi. Shuningdek, ekspertimizdan iltimos qilgan bo'lardim, 60 ta raqam yozilgan ro'yxatni konvertga solingan holatda hakamlarimizga ham taqdim etishlarini, muhrlangan konvertda hakamlarimizga taqdim etilyapti. Va ishtirokchilar tanlagan raqamning ostida qaysi mutafakkirning nomi yashirin bo'lsa, siz uni o'sha yerdan turib e'lon qilib turishingiz kerak bo'ladi. Shartimiz bir muncha zalvorli, anchagina vaqt va sabrni talab qiladi. Shuning uchun yosh kitobxonlarni qo'llab-quvvatlab turasiz degan umidda birinchi ishtirokchini sahnaga taklif etaman. Shohsanam Xolboyeva, Toshkent shahri. Shohsanam, kecha uyda bayram bo'lgani aniq. Bayram bo'ldi, lekin uxlamadim. Chunki umuman Uxlamadim chunki bu shartga juda ham kuchli tayyorgarlik ko'rish kerak edi va o'ylaymanki, bu shartda juda ham yaxshi natija ko'rsataman. Demak, hozir birinchisiz, tanlov so'ngida ham birinchi bo'lishingizni xohlaymiz. Xudo xohlasa, inshaalloh ketamiz. Omad sizga. Assalomu alaykum, avvalambor hammaga. Va alaykum assalom. Demak, tayyor bo'lsangiz, birinchi tartib raqami ostida chiqish jasorat ham endi peshanangiz ham ekan. Lekin bu sizga ta'sir qilmaydi, javoblaringizga umuman o'z ta'sirini o'tkazmaydi degan umiddamiz. Marhamat, raqam tanlashingiz mumkin. Birinchi imkoniyat taqdim etiladi sizga. 9-chi raqam. 9-chi raqam. Abu Rayhon Beruniy. Abu Rayhon Beruniy. Sizga bir daqiqa vaqt tayyorgarlik uchun beramiz. Marhamat. Vaqtimiz tugadi. 2 daqiqa sizga. Marhamat. Abu Rayhon Beruniy 1973 yilda tavallud topgan. Uning Beruniy taxallusi shahardan tashqarida tug'ilganligi uchun Beruniy taxallusi berilgan. Abu Rayhon Beruniy yoshligida ota-onasiz yetim farzand bo'ladi va shu sababli Muhammad ibn Ahmad taxallus Muhammad ibn Ahmad deb ataladi. Uning ustozi ibn Iroq, Eron ibn Iroq. U Somoniylar hukmdorining amakivachchasi bo'lganligi uchun o'zini otaliqlikka oladi Abu Rayhon Beruniyni. Beruniy Rayhon taxallusini nima sababdan oladi? U o'zi o't-o'lanlarga juda ham qiziqqanligi sababli o't-o'lanlar savdosi bilan shug'ullanadi va shu sababli Beruniy Rayhon taxallusini oladi. U uni asarlari uni Beruniyni Fozil odamlar shahri asari bor. U bu asarda fozillikni aks ettiradi-da, insonlarni ikkitaga bu insonlarni fozillarga va johillarga bo'ladi asarida va hukmdor haqida keltirilgan bobida aytadiki, hukmdorda 12 ta xislat bo'lishi kerak deydi. Agar shu 12 ta xislatdan biri bo'lmasa, uni
davlatni boshqarishda ikkita hukmdor bo'lish ham mumkin deydi. Ya'ni kim 16ta xizmat, bittasida 16ta xizmat, bittasida bo'lgan bo'lishi mumkin deydi va o'zi ham ijtimoiy falsafaga oid fikrlar ham bor. Ya'ni kim Beruniy shartnoma nazariyasini jamiyat o'rtasida shartnoma nazariyasini o'rganadi va hozirgi kunda Beruniy e'tirof etilishi bo'yicha Abdurahmon Beruniy nomidagi hozirgi Islom tarixi nomidagi Politexnik instituti Beruniy nomidagi avval va Beruniy nomidagi davlat mukofoti bor. Beruniyni Toshkentda ham byusti va haykallari mavjud. Abdurahmon Beruniy 1048-yilda vafot etadi. U Mahmud G'aznaviy bosqini paytida 9 yil sargardonlikda yuradi. Biroq u G'aznaviyni xatti-harakatlariga ham rahmat. Navbatdagi imkoniyat sizga taqdim etiladi. Marhamat. 36. Abul Qosim Firdavsiy. Vaqt olaman. Vaqt oling. 1 daqiqa. İki dakika vaqt. Marhamat. Abul Qosim Firdavsiy 941-yilda tavallud topgan. Uning eng mashhur asarlaridan bo'lmish Shohnoma asarida 1000dan ortiq qahramonlar bor. Aynan bu asarni biz Tolstoyning Urush va tinchlik asariga qiyoslasak bo'ladi, chunki Tolstoyning Urush va tinchlik asarida 1000dan ortiq qahramon va 100dan ortiq personajlar bor. Aynan Firdavsiyning Shohnoma asarida ham 1000dan ortiq qahramonlar ishtirok etib, ularga Absol, Xusrav kabilarni keltirish mumkin. Bu asar o'sha payt hukmdoriga taqdim etilgan asar hisoblanadi va Firdavsiy bu asar uchun katta e'tirofga ega bo'lgan. Abul Qosim Firdavsiyni biz o'zbek o'zi Abul Qosim Firdavsiy o'zbek adiblari anaqasiga kirmaydi, lekin biz uni e'tirof etishimiz uchun bu asarlar Shohnoma asarini tarjima qilganmiz. Firdavsiy Bundan tashqari adashmasam Yusufa Zahromi shunaqa asari bor. Bundan tashqari Abul Qosim Firdavsiyni bu asarida u o'sha haqiqiy ishq muhabbatni aks ettiradi. Firdavsiyning Shohnoma asari ilk nom asarlardan biri hisoblanadi. U o'sha nom asarlarga tamal toshini yaratib ketgan hisoblanadi va Firdavsiyning e'tirof etilishi bo'yicha nafaqat O'zbekistonda, Firdavsiy Yevropada ham ko'p e'tirof etilgan. Ya'ni kim birinchi navbatda Bibliya, undan keyin Shakespeare asarlari tarjima qilingan, undan keyin Agatha Christie asarlari tarjima qilingan bo'lsa, Firdavsiyning asarlari Yevropada chop etilishi bo'yicha 4-chi o'rinda turadi. Abul Qosim Firdavsiy yana to'xtaladigan bo'lsa, menimcha ma'lumot shu yetarli. Xo'p. 3-chi imkoniyat. 60. Kim? Lev Nikolayevich Tolstoy. Tolstoy. Vaqt beraylikmi? Ha? Bo'ldi, 1 daqiqa vaqt. Vaqtimiz tugadi, 2 daqiqa javob uchun. Rus adiblaridan bo'lgan Lev Nikolayevich Tolstoy 1828-yilda tavallud topgan. Uni tavallud topgan joyi Yasnaya Polyana hisoblanadi. Yasnaya Polyana o'sha paytda juda ham shaffof, havosi toza joy hisoblangan. Tolstoy bu joyda tug'ilganiga afsuslanmaydi. Tolstoy fransuz urushlarida juda ham ko'p ishtirok etadi. U leytenant, undan keyin katta leytenant unvonlariga ega bo'lgan. Uni harbiy unvonlari juda ham ko'p. Tolstoyning asarlariga to'xtaladigan bo'lsak, uning asarlari juda ham katta asari bo'lgan. Urush va tinchlik asari bor. Bu asarda yuqorida ham to'xtalib o'tdim. Albatta qarangki, juda ham ko'p asarlar keltirilgan. Asosiy qahramonlari Knyaz Volkonskiy, Bezuxov kabi asosiy qahramonlar bor. Bu asarda az qisqacha sharhlaydigan bo'lsak, asar urush voqealarini aks etadi va 500 ga yaqin joy bor. Aynan Fransiya bilan Rossiya o'rtasidagi urush, ya'ni Borodino urushi aks ettirilgan. Uning Anna Karenina asari esa
haqiqiy muhabbat aks ettiriladi, lekin biz o'zbekchilik, o'zbek mentalitetiga to'g'ri kelmasa ham, Yevropada juda ham ko'p o'qilgan va hattoki bu asar sahnalashtirilib, bu inglizlar tomonidan sahnalashtirilib, ruslarga taqdim etilgan asarlardan biri hisoblanadi. Tolstoyning Iqrornoma asari esa o'zi qilgan xatolari, u bu qissa Iqrornoma qissaga kiradi va bu qissasi o'zini qilgan xatti-harakatlarini, qurol bo'lib boshdan kechirgan narsalarni yozadi. Bu qissa Navoiyni maqtul qilib asariga qo'shiladi. Ya'ni ki, Tolstoy o'zini komillik darajasiga yetgan paytida bu qissani yaratadi. Tolstoyning hayot faoliyatiga to'xtaladigan bo'lsak, Tolstoy juda ham ko'p qiyinchiliklar kechiradi. Tolstoyning hayoti va ijodi, ya'ni kim Asqat Muxtorni uni e'tirof etirishi bo'yicha Asqat Muxtorni Chinor romanida Tolstoyni prototip obraz sifatida kiritgan Asqat Muxtor uni yana aytadiki, Tolstoy shunaqa mukammal odam ediki, uni yo xudo deydigan inson edi deb tasavvur qilaman va men Tolstoyni juda ham yaxshi ko'raman. Uni navbatdagi tanlov oxirgisi sizda. 33 bo'la qolsam. Mirkarim olsam. Ha? Mirkarim olsammi? Yo'q. G'afur G'ulom. G'afur G'ulom. Rahmat, vaqt olasizmi? Aha. Vaqt olish uchun beriladi-ku. Tugadi vaqtimiz. 2 daqiqa. Marhamat. Atoqli buyuk mutafakkirlarimizdan biri G'afur G'ulom 1909-yilda Toshkentda Azim Shoshda tavallud topgan. G'afur G'ulom tug'ilgan payti 1909-yilga to'g'ri keladi va u otasi, ota-onasidan erkin qoladi. 15 yoshga to'lganda G'afur G'ulom mustaqil hayotga qadam qo'ygan insonlardan biri hisoblanadi. G'afur G'ulom o'sha paytdagi o'qish paytida O'rta Osiyo davlat universitetida tahsil oladi. G'afur G'ulomning asarlariga to'xtaladigan bo'lsak, G'afur G'ulom urush davrini aks ettirgan bir qancha asarlari bor, jumladan Sog'inish, Sen yetim emassan, Yodgor kabi asarlari. U G'afur G'ulom nazmda ham, nasrda ham bemalol ijod qilgan insonlardan biri hisoblanadi. Shular jumlasiga hammamizga ma'lum bo'lgan Shumbola qissasini keltirsak, u 1936-yilda birinchi yaratilgan, so'ngra 1960-yilga kelib qayta nashr qilingan va to'ldirilgan asar hisoblanadi. G'afur G'ulom haqida kichkina ma'lumot berib ketadigan bo'lsam, qaysidir jurnalda o'qiganimda G'afur G'ulom o'sha kichkina G'afur G'ulom Shumbola asarini yozayotganda uni kelib shogirdlari juda ham qistab, jurnalda qachon tugatasiz, qachon tugatasiz deb yozavergandan oxiri do'rmonga chiqib, bu asarni tugatdim deb ta'kidlab o'tadi G'afur G'ulom. G'afur G'ulom bir qancha ish faoliyatlarini yuritadi va uni e'tirof etilishi bo'yicha to'xtaladigan bo'lsak, Toshkentda G'afur G'ulom bog'i ochilgan. Hozirgi kunda G'afur G'ulom bog'i faoliyat yuritib keladi va G'afur G'ulom nomida nashriyot bor, adashmasam G'afur G'ulom nomli nashriyot bor. Uni unga u vafot etgandan so'ng G'afur G'ulomga bir qancha unvonlar berildi, jumladan O'zbekiston davlat mukofoti, undan bundan tashqari adashmasam G'afur G'ulomga O'zbekiston qahramoni unvoni berilgan. Insonlar qaytadi, ya'ni kim sevgilingni mo'ylovlardagi shaftolida. Menda jami bal 39 bal bo'ldi. Nega? 4 ta deb uchun. 4 talasi bo'yicha. To'g'ri 100 baldan 39 juda adashdi shularda. Beruniyga Farobiy dedi, Firdavs aytdi 100 ballikdan emas bu. 100 ballikdan. 100 ballikdan. Menda 42 bal. 42. Menda 50 bal. 50. Marhamat, Shuhrat aka. Xo'p, Shohsanam. Juda ko'p narsa o'qibdi-yu, hammasi aralash quralash bo'lib ketib qoldi-da bu qizimizning miyasida. Beruniyni gapiraman deb Farobiy haqida gapirdi. Ha, Fozlodani shaxni aytardim. Geodeziya ekan, kartografiya. Ana. Mana shundan chalkash ketdi-da Fozil odamlar shahrini tahlil qilib, mazmunini gapirib ketdi. Beruniyni o'zini mineralogiyasi, Hindiston Asarul Baqiya kabi, mineralogiya kabi qancha asarlari bor edi. Birtasi tayinlik etilmadi. Xo'p, mana shundan ketdi. Endi Abul Qosim Firdavsiy haqida. Xo'p,
Nechinchi yil dediz tug'ilgan yili? 941. 941. Bu 934-chi yil tug'ilgan. Aniq Fayzulla Boynazarov darsligi bo'yicha 941-chi yil yozilgan. Endi Fayzulla Boynazarov qani? Bizni domlamiz. Adashgan. Lekin Abul Qosim Firdavsiy 34-chi yilda tug'ilgan. Ensiklopediyalarga qarash kerak. Eng asosiy manba o'sha u Fors tojik adabiyotini buyuk namoyandasi. Shohnoma asarini o'zigina bor. Shohnoma asari bilan butun dunyoga davlat qozongan. U Yevropada 4-chi o'rinda turmaydi nashr qilinishi bo'yicha. U bilmadim nechinchi o'rinda, lekin juda Firdavsiyni bunaqangi katta bir unaqangi tarjima qilib boshqa qilinmaydi. Buni bizda Mir Temur domla, Jumaniyoz Jabborov, Shoislom Shomuhamedov kabi ustoz adiblar tarjima qilishgan. Abul Qosim Firdavsiy nomida Eronni mukofoti bor. Eronliklar juda ham buyuk bir adib sifatida Abul Qosim Firdavsiyni nihoyatda hurmat izzatini joyiga keltirishadi. Shohnoma haqidagi tasavvurlaringiz ham nihoyatda g'arib ekan qizim. Undan keyin Lev Nikolayevich Tolstoy. Lev Nikolayevich Tolstoy tug'ilgan paytida 1828 to'g'ri aytdingiz. Lekin fransuz urushi qachon bo'lgan edi? 1799. Undan keyin o'sha urushlarda naq qiladiganmi? Urush va tinchligi o'sha 1799da. Urush va tinchlik to'g'ri, fransuz urushi voqealariga bag'ishlangan. Lekin Lev Tolstoyni o'zi tug'ilganda fransuz urushlari tugaganiga 13-14 yil bo'lgan edi. U Sevastopol urushlarida qatnashadi. Tushundingizmi? Ofitser bo'ladi. Uni keyin iqrornoma asari bu qissa emas. Bu falsafiy traktat bu. Uni falsafiy qarashlarini, diniy qarashlarini aks ettirgan asar. Anna Karenina o'zbeklarga to'g'ri kelmaydi degan gap qayerdan oldingiz? Tohir Malini asari bor-ku. O'shanda Tohir Malik sharhlab ketadi. Anaqa o'tgan kunlar bilan Anna Karenina misolida. O'sha Tohir Malikni kelinlar daftariga kitobida. Tog'alari Mirza Kalon Ismoiliy tarjima qilganlar uni. Agar o'zbekka kerak emas bo'lsa, Mirza Kalon Ismoiliy hech qachon tarjima qilmasdi. Yo'q, kerak emas, demadim, intilishimizga to'g'ri kelmaydi. Bu juda ham xato fikr, bunaqangi fikr bilan yurib bo'lmaydi. U dunyo adabiyotining shoh asarlaridan biri hisoblanadi. Kim baribir erini tashlab ketib boshqa odamlar yurib ketish yaxshi ish emas-da. O bitta asarda aks ettirilmagan-ku. To'g'ri, endi baribir ham o'zimni fikrimni aytdim-da, baribir. Undan keyin G'afur G'ulom haqida 1909-chi yil emas, 1903-chi yilda tug'ilgan G'afur G'ulom. Toshkentda. Tushundingizmi? G'afur G'ulom do'rmonga chiqib shu bolani yozaman degan emas. G'afur G'ulom shu bolani yozgan paytida do'rmonni o'zi yo'q edi umuman. G'afur G'ulom bo'yicha juda ham bilimlaringiz keng bo'lishi kerak edi. G'afur G'ulom qahramon emas. Bir guruh yozuvchilarimiz bilan birga buyuk xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirlangan vaqtidan keyin juda ham bilimlaringiz chalkashib, hammasi aralashib ketgani uchun farqiga bora olmadingiz qizim. Shuning uchun ballaringiz shunaqa past bo'ldi. Yaxshilab o'rganing bularni, yaxshilab o'rganing. Salomat bo'ling. Shohsanam. Ha. Xulosa chiqarasiz? Ha, albatta, xulosa. 43.6 ball. Yomon natija emas. Yomon natija emas, albatta. Men albatta 300 ballga yetkazaman, chunki hozir keyingi shartda endi xudo xohlasa 100 ball. 100 ball olaman, albatta. Buyuk mutafakkir adib shartida o'ylaymanki, qolganlarga ham zo'rroq natija ko'rsatishadi, lekin men fikrimcha eng zo'r natija ko'rsatdim. Mana shu o'zingizga bo'lgan ishonch sizning yutug'ingiz. Rahmat kattakon. Bu ishonch uchun men ota-onamga katta rahmat aytaman. Bizda navbatdagi ishtirokchi Farg'ona viloyatidan Maftuna Muhammad Aminova. Shunday qo'shiqni eshitgansiz, yig'lama qiz, bugun seni uzatamiz dedi. Yor-yor, biz sizni bugun shartga kuzatamiz, faqat yig'lamang. Yaxshi niyatlar bilan kuzating albatta. Albatta, albatta. 50% bilim albatta. Iste'dod, bilim. Iste'dod, bilim, hayajon bo'lmasa kerak albatta. Xullas kalom, ketdim. O'tgan shartning natijalariga ko'ra yuqori ballardan birini qo'lga kiritgan ishtirokchisiz. Rahmat. Marhamat, monitorga e'tibor qaratasiz. O'n ikkinchi raqam. Ya qoyil.
Demek bir dakika vakti olası tayar geldik için. Şu yaşta yapması da mı? Vaqtimiz tugadi. 2 daqiqa javob uchun. Marhamat. O'zbekiston qahramoni Said Ahmad 1920-yil Toshkentning Samarqand Darvoza mahallasida tug'ilgan. Uning birinchi hikoyasi Ishqiboz nomi bilan Mushtum jurnalida chop etilgan, hikoyalar to'plami Qortiq nomi bilan chop etilgan. Uning Xandon pista bir o'pichning bahosi Ufq trilogiyasi 1988-yilda Qizil imperiyaning jimjitlik davridagi yozilgan voqea hodisalarini hikoya qiluvchi jimjitlik romanlari bor. Said Ahmadning bundan tashqari maktab darsliklariga kiritilgan Qoplon Sobiq nomli hikoyalari ham bor. Sobiq hikoyasida mashhur paxtakorning davlat turli bo'lmag'ur o'ziga umuman qarashli bo'lmagan ishlarga jalb qilishi natijasida paxta terishni esidan chiqarib yuborish holati achinarli tarzda hikoya qilib beriladi. Bundan tashqari Said Ahmadning yana Ufq trilogiyasida o'zbek xalqining uch davrida birinchi katta Farg'ona kanalini Katta Farg'ona kanalini barpo etish ortidagi mehnatlari, xalq qahramonlarini kashf etilishi, undan keyin urush davridagi qahramonliklari, ana undan keyin urush ortidan keyin urush ortida keyingi katta cho'llarni o'zlashtirishdagi faoliyatlari yorqin ko'rsatib berilgan. O'zbekiston qahramoni, O'zbekiston xalq yozuvchisi Said Ahmad el-yurt hurmati ordenlari bilan taqdirlangan, yurtimizdagi juda ko'p maktablarga ham Said Ahmad nomi berilgan, Said Ahmad nomli ko'chalar ham bor. Said Ahmadning asarlaridagi qahramonlari, bundan tashqari u yana komediyalar yozgan, komediyalarda ham o'sha davrining hodisalarini kulgili tarzda ochib berilganligi, haqqoniyligi bilan ajralib turadi. Said Ahmad bir so'zli yozuvchi deb aytishim mumkin, chunki ustozlarimdan eshitganim bo'yicha u kishi juda ham talabchan va qattiqqo'l bo'lganlar va rafiqalari Said Zunnunova haqida aytgan fikrlari ham uni yaxshi ota, yaxshi turmush o'rtoq bo'lganligidan dalolat beradi deb o'ylayman. Ufq trilogiyasi qahramonlari ham Donan Do'smatov Navbatdagi raqam. 15-chi raqam. Jahon otin YC. Hozir bir daqiqa tayyorlanasizmi? Vaqtimiz tugadi, marhamat. Jahon otin YC 18-chi asr oxiri 19-chi asrlarda Qo'qon xonligida ijod qilgan mashhur shoira Marg'ilonda tug'ilgan. YC Qo'qonda tashlangan Qo'qon xonligida shoiralar davrasida o'z faoliyatini boshlagan. YC'ning Bibi Xadicha, Quyosh xon ismli farzandlari bo'lgan. Juda ko'p ma'lumotlar aynan o'sha farzandlari orqali bizgacha yetib kelgan. YC'ning YC man, Voqiyati Muhammad Alixon kabi dostonlari mavjud. YC g'azallariga e'tibor beradigan bo'lsak, uni aynan o'sha o'g'liga bag'ishlangan dostonlari bor, ya'ni o'g'li Qo'qon xoni Madalixon bilan sarbozlikka olingandan keyin shahid bo'lgan o'g'liga atab juda ko'plab asarlar g'azallarni yozgan. YC g'azallari o'ziga xosligi uning vaznining murakkabligi, o'ynoqligi bilan ajralib turadi. YC'ning e'tirofi hozirgi kunda muzeylarimizda ham YC suratlari bezab turibdi va YC nomidagi maktablar YC nomi ko'chalarga ham berilgan. YC g'azallari YC bizga birinchi navbatda chistonlari bilan mashhur. U na gumbazdir eshigi tuynigidan yo'q nishon. Necha gulgun push qizlar manzil aylab turmakon. Sindirib alar holidan olsam xabar, yuzlariga parda tortiqlik bulur turiblar bag'ri qon. Ya'ni bu chistonni chistona berilgan. Bir tomonda yo'q chiston anor xola shakliga ham holatiga ham mos tushadi. Ikkinchi tomonidan aynan o'sha Qo'qon xonligi davrida amirlar xonlarning haramidagi
dillari, bag'rlari qon bilan o'tayotgan kanizaklarning holatiga ham ishora bor deb aytish mumkin. Chunki yaqin atrofdan eng chiroyli, eng go'zal qizlar hayotini so'layotganligini ana shu haramdagi holatlar orqali ko'rsatib bergan. Bundan tashqari kun va tun, boshqa chistonlari ham mashhur. Asosan UYC'ni chiston navi sifatida, g'azal navi sifatida ko'rishimiz mumkin. Navbatdagi 3-chi imkoniyat. 45-chi raqam. Abdurahmon Jomiy. Vaqt ketdi tayyorgarlik uchun. Jomiy, bir mechorasi o'tdi. Ey Jomiy bor ekan, ha? Yaxshi chiqarib berdi. Yig'lagan ham bor. Oson narsadan beribdi shu xarbi. Men shu oson emas. Vaqtimiz tugadi, javobni taqdim etishingiz mumkin. Abdurahmon Jomiy Jom shahrida tavallud topgan. Undan bizga buyuk asarlar qolgan, ya'ni 4 ta hamsanavisdan bittasi Abdurahmon Jomiy. Barcha hamsanavislar o'z asarlarini 5 ta doston bilan yakunlangan bo'lsalar, Abdurahmon Jomiy ularga yana 2 ta dostonni qo'shadi-da, Haft Avrang, ya'ni Haft Avrang deb nomlaydi. Abdurahmon Jomiyni Alisher Navoiy o'zining ustozi deb bilganligi va Oybekning Navoiy romanida ham bu kishining sofiy tabiat ekanliklarini, oqil kishi ekanliklarini va Navoiyni har bitta yozgan asarlarini qo'llab-quvvatlab turganligidan bu shaxsni Navoiy o'zining haqiqiy ustozi deb bilishimiz mumkin. Undan Salomon va Ibsol nomli doston, hamda o'g'liga bag'ishlangan Bahoriston nomli asarlar qolgan. Hamsat ul Mutahayyirin o'g'liga bag'ishlangan asarlar ham qolgan. Navoiy ham Jomiyga bag'ishlab asar yozgan. Lekin hozir yodimga kelmayapti. Jomiy o'zini asarlari, g'azallari bilan o'zbek adabiyotida, nafaqat o'zbek adabiyotida, balki jahon mumtoz adabiyotida ham o'ziga xos o'rin tutadi. Birinchi navbatda bizni buyuk ulug' Alisher Navoiyni ustozi ekanligimizdan ham buni yuksak iste'dod sohibi ekanligini bilishimiz mumkin. Yana ma'lumot bormi? Bahoriston asari o'zining o'g'liga bag'ishlab yozilgan asar. Navoiy ham ushbu shoirni vafotiga bag'ishlab yozilgan asari bor edi, lekin yodimga kelmayapti. Lekin Oybekning Navoiy romanida aynan mana shu Jomiy vafotida uni butun bir Hirot ahli ko'zda yosh bilan kuzatib qolganligini, bu hayotida yaxshi inson bo'lganligini, mol dunyo boylikka umuman qiziqmagan, faqat yaxshi asarlar yozgan, yozmoqchi bo'lgan asarlarini Navoiy bilan maslahatlashgan, Navoiy ham u bilan maslahatlashganligidan ham buni rahmat. 13-chi raqam. Abu Ali ibn Sino. Abu Ali ibn Sino. Tayyorlanasizmi? Ha, bir daqiqa. Bir daqiqa. Vaqtimiz tugadi, marhamat javob berishingiz mumkin. Abu Ali ibn Sino 980 yili Buxoroning Afshona qishlog'ida dunyoga kelgan, 1037 yili Eronning Hamadonida vafot etgan. U Avitsenna, Sharh ur-Rayis nomlari bilan ulug'langan. Hattoki meditsina madadi Sino nomidan kelib chiqqan degan fikrlar ham mavjud. Ibn Sinodan bizga Orjoza, ya'ni Rajaz bahrida yozilgan asari, tip qonunlari asari, Saydana nomli kitoblari va bundan boshqa kitoblari ham yetib kelgan. Ibn Sinoning Saydana nomli kitobida o'simliklar, dorivor o'simliklarning deyarli barcha turlari haqida to'xtalib o'tgan. Ibn Sino shu darajada ulug'langan shaxsga xalq orasida uning hayot va faoliyatiga boyit rivoyatlar ham uchraydi. Ya'ni u shu darajada ilohiy shaxs, ya'ni tog'larga chiqqan paytda o'simliklar qaysi dardga davo ekanligini Ibn Sinoga so'zlagan degan kattalardan eshitgan rivoyatlarimiz ham bor. Ibn Sino bundan tashqari she'riyatga oid asarlar ham yozgan, she'riyatni vazinlariga to'xtalib o'tgan.
Ibn Sino e'tirof etilishi hozirgi kunda o'zining Afshona qishlog'ida ham Ibn Sinoning haykali o'rnatilgan, hamda u Avitsenna deb nomlanadi. Sharq ur-Rais xalqaro Ibn Sino xayriya jamg'armasi faoliyat yuritadi va yurtimizda Ibn Sino nomidagi jurnallar ham mavjud. Bu ham Ibn Sinoni buyuk inson ekanligidan dalolat beradi. Aytsam aytmasam bu inson bilan butun O'zbekiston faxrlanadi deb o'ylayman. Chunki mana shunday zot bizni tuprog'imizdan yetishib chiqqanligi bizni faxrimiz deb atash mumkin. Uni Funun ul Balog'a nomli asari ham mavjud. Agar adashmasam, yo'q, Ahmad Taroziga adashtirib yubordim shu joyda. Ibn Sinoni yana nima deyish mumkin? E'tirofi bo'ldi. Ibn Sinoga meni boshqa gapim yo'q. Sizda yo'q, aslida gap ko'p. Chunki bu buyuk zotda. Yaxshi. Yaxshi. Qizimizga 74 ball qo'ydim. Yaxshi natija. Maftunaxonga 70 ball qo'ydim. 70. Agar men matematikadan yaxshi emasman, yanglishmayotgan bo'lsam 77 ball chiqyapti menda. Haqiqatan Maftunaxon yaxshi tayyorlangan, savollarga aksariyatiga juda yaxshi javob berdi. Faqat ba'zi bir masalan Said Ahmadda juda yaxshi ketdi. Men sizni mana bunday bir ko'tarilib, yana pastga tushib, yana ko'tarilishingizni ko'rib turdik biz bu tomondan. Qaysi ma'nodaki Said Ahmadda javoblar juda yaxshi bo'ldi, faktlar, raqamlar hammasi o'z o'rnida keldi. Keyin UYC'ga borib biroz tashlab yubordingiz. Jomiy hazratlari ham siz ko'proq ma'lumot berishingiz mumkin edi. Juda ko'p ma'lumotlar bor. Bu yerda ba'zi ma'lum eng muhim ma'lumotlardan ba'zilari qolib ketdi. Ibn Sinoda yana bir ko'tarildi yuqoriga. Menimcha sizda asosiy ballar shuning uchun hamki bu yerda yuqori ball, menimcha yaxshi ball to'pladingiz hozir. Maftunaxon 73.6 ball bilan sizni kuzatib qo'yamiz. Rahmat sizga. Kutganlarim tushmadi albatta. Omad ekan bu. Menga hozir Said Ahmad. Said Ahmad tushganda juda xursand bo'lib ketdim. Abdurahmon Jomiy, haqiqatan ham Jomiy biroz yodimdan ko'tarilgan ekan. YC ham. Keyin oxirida bilasizmi nima tayyorlanish jarayonida ham faqat Ibn Sino qaniydi menga Ibn Sino tushsa deb ishtilaganim Ibn Sino tushdi. Lekin siz vaqtni ham orttirib qoldingiz. Ma'lumotlar tugab qoldi. Ma'lumotni berib bo'ldim deb o'ylayman. Chaqqon ishtirokchi bo'ldingiz. 4-ta shartda ham chaqqonlik bilan amallaysiz, uddalaysiz. Surxondaryo viloyatidan Javlonbek Xurramov. Hamma xavotirda Spark Surxondaryoga keladimi deb o'ylashapti. Lekin men eshitdim, Javlon Sparkdan ham ko'ra bir sandiq kitobni olsalar juda xursand bo'lib ketishlarini aytdilar. Chunki kitob eng katta boylik ekanligini bilasiz. Albatta, kitob juda ham katta xazina. Chunki Sparkga ham kitob yetkazadi. Albatta, Sparkning ichi to'la kitob bo'lsa undan ham yaxshi. Xudo xolasa ikkalasi ham bo'ladi. Albatta, 3-chi bo'lib chiqish sizni qo'rquvga solmayaptimi? Yo'q, qo'rquvga solmayapti, hayajon bosildi. Boshida chiqqan baribir yaxshi. Yaxshi. Biz ham yaxshi ball bilan qaytishingizni juda xohlaymiz. Rahmat. Raqam tanlaymiz. 55. 55. Tayyorlanasizmi? Albatta. Bir daqiqa. Vaqt tugadi. 2 daqiqa vaqt boshlandi. Erkin Vohidov 1936-yilda Farg'ona viloyati Oltariq tumanida tavallud topgan, o'qituvchi oilasida tavallud topgan. Erkin Vohidovning bolaligi urushga to'g'ri kelgan. Otasi urushga ketganidan keyin urushda halok bo'lgan. Keyinchalik Erkin Vohidov onasi bilan tog'asinikiga Toshkentga kelgan. Erkin Vohidov bolalik xotiralari haqida eslagan paytlarida jo'xori soyasini shimib tilini qonatganligini,
eslagan. Erkin Vohidov yoshligidan ijodiyotga, she'riyatga qiziqdi. G'ayratiy nomidagi g'ayratiy ustoz g'ayratiy rahbarligidagi to'garakka qatnashib, she'riyat sirlarini o'sha paytdagi Yusuf Shomansur va bir qancha shoirlar bilan birgalikda mana shu yerda she'riyat sirlarini egallashgan kirishdi. O'zbekiston Milliy universitetida tahsil olgan, faoliyatiga to'xtaladigan bo'lsak, bir qancha nashrlarda ishlagan, yoshlik jurnalini uzoq yillar davomida boshqargan Erkin Vohidov bu yerdagi Erkin Vohidovning yoshlik jurnalidagi faoliyati juda ham muvaffaqiyatli bo'lgan. Bu davr oralig'ida yoshlik jurnalida eng sara jahon adabiyotining eng sara asarlari chop etilgan. Erkin Vohidovning asarlari Erkin Vohidovning dastlabki kitobi Tong nafasi nomi bilan chop etilgan. Undan keyin Yurak va aql, Mening yulduzim, boshqa kitoblari, shuningdek dostonlari, Nido, Palatkada yozilgan doston, Ruhlar isyoni singari asarlari ham mavjuddir. Erkin Vohidov asarlarining ma'no, mazmun ko'lami rang-barang. Uning asarlari g'oyaviy jihatdan insonni ezgulikka yetaklash, vatanparvarlikka undash singari g'oyalarni o'z ichiga oladi. Erkin Vohidovning fidokorona mehnatlari davlatimiz yuqori darajada e'tirof etilgan Erkin Vohidovga buyuk xizmatlari uchun ordeni O'zbekiston qahramoni ordeni berilgan prezidentimizning tashabbusi bilan Erkin Vohidovning 80 yilligi nishonlandi. Navbatdagi imkoniyatni taqdim etamiz sizga. 39 Murod Muhammaddo'st. Tayyorgarlik ko'rasizmi? Albatta. Bir daqiqa. Vaqtimiz tugadi. Javob. Marhamat. Murod Muhammaddo'st 1948-yilda Surxondaryo viloyatida tavallud topgan. Murod Muhammaddo'st asarlari birinchi navbatda Murod Muhammaddo'st asarlari bugungi kunda keng o'qilayotgan o'qishli asarlardan hisoblanadi. Murod Muhammaddo'st O'zbekiston Milliy universitetida o'z davridayoq mashhur bo'lgan asarlari Galatepaga qaytish, bir tochoqning funi singari asarlar oddiy insonlar hayoti va faoliyatini yoritishi, samimiyligi, qahramonlarning kamtarinligi bilan boshqa asarlardan ajralib turadi. Murod Muhammaddo'st o'z davrining bir qancha nashrlarida faoliyat yuritgan, shuningdek uning faoliyati davomida darslikda o'qimagan faoliyat olib borgan. Murod Muhammaddo'stning Lolazor romani hajm jihatdan katta ko'lamli, undagi bir qancha yorqin obrazlar o'quvchida katta taassurot qoldirishi tabiiy, jumladan kecha ustoz ta'kidlaganlarida Yaxshiboyev obrazi. Murod Muhammaddo'st ning faoliyati xolanib bir qancha mukofotlar bilan taqdirlangan, jumladan O'zbekiston xalq yozuvchisi mukofoti bilan taqdirlangan. Murod Muhammaddo'st asarlarining badiiy falsafiy jihatlari hamda uni bugungi kundagi o'rni to'g'risida gapira turganimizda Galatepaga qaytish asarini eslash o'rinli bo'ladi. G'aybarov obrazi timsolida o'sha paytda oddiy qishloq insonlarining, galatepaliklarning soddaligi, xokisorligi, ko'nglidagi kechayotgan gaplar rahmat. Yorqin aksini topadi. Rahmat. Uchinchi imkoniyat taqdim etiladi. Zo'r ketyapmiz, Javlonbek. Beshinchi. Beshinchi raqam. Mirzo Ulug'bek. Bu bola kecha. Vaqtimiz tugadi, marhamat. Mirzo Ulug'bek 1394-yilda Sultoniya shahrida tavallud topgan. Mirzo Ulug'bek Amur Temurning nevarasi hisoblanadi. Amur Temurning o'g'li Shohrux Mirzoning o'g'li hisoblanadi Mirzo Ulug'bek. Mirzo Ulug'bekning yoshlik yillari Amur Temur qayerda turgan edi? Sultoniyada. Mirzo Ulug'bek yoshligidan
Sultoni qayoqdami? 1900-yilda kelib, Movarounnahrda o'z hukmronligini o'rnatdi. Mirzo Ulug'bek davrida Movarounnahrda siyosiy parokandalik bo'lsa-da, ilm, fan, san'at, madaniyat rivojlandi. Jumladan, u G'ijduvonda 1433-yildan 1417-yilda Buxoroda, 1420-yilda esa Samarqandda madrasalar qurdirdi. Hamda bu madrasalarda ko'plab talibi ilmlar tahsil oldilar. Biz birinchi navbatda falakiyotshunos olim, astronom sifatida bilamiz. Uning Zilji Jadidiy Qoradoni asari, Zilji Jadidiy Qoradoni asari o'sha davr bilan taqqoslaganingizda katta aniqlikka ega bo'lgan hisob-kitoblarni ko'rsatib beradi. Shuningdek, tarixchi olim sifatida ham Mirzo Ulug'bekni bilamiz. Tarixi Arba Ulus, To'rt Ulus tarixi degan asari yaratgan. Shuningdek, tarixchilar Mirzo Ulug'bekning musiqa ilmiga bag'ishlangan asarlar yaratganligi to'g'risida ham fikrlarni ilgari suradilar. Mirzo Ulug'bekning asarlari bugungi kunda ham astronomiya taraqqiyotida, butun jahon astronomiyasi taraqqiyotida katta ahamiyat kasb etadi. Jumladan, keyinchalik Giordano Bruno, Nikolay Koperniklar tomonidan aniqlangan fanga kiritilgan ko'plab yangiliklar o'z davrida Mirzo Ulug'bek tomonidan bu yangiliklar bir necha yuz yillar oldin aniqlab qo'yilgan edi. Mirzo Ulug'bek shaxsiga, Mirzo Ulug'bek dahosiga mustaqillik yillarida katta e'tibor, katta hurmat bilan qaraldi. Jumladan, O'zbekiston Milliy Universitetiga Mirzo Ulug'bek nomi berilgan. Mirzo Ulug'bek faoliyati, Mirzo Ulug'bek faoliyati va uning vaqt tugadi. Oxirgi imkoniyat 49. Zavqi. Vaqt olasizmi? Albatta. Bu adamlar zavqi zo'r. Agar shunga ham ball bersiz zo'r bo'ladi. Yo'q, bu kishi yaxshi o'ralab borgan. Aniq faktlarga zo'r ekan. Asardan undan bir aniq faktlarga Vaqtimiz tugadi. Javobni taqdim eting, marhamat. Mashhur shoir Zalqiy 1853-yilda Shayxon vodiyda tavallud topganlar, Shayxon dahasida tavallud topgan Zalqiy o'z davrining, jumladan bugungi kunning ham mashhur shoiri hisoblanadi. Biz uchun Zalqiy o'z davrida bir qancha madrasalarda, eski maktablarda, madrasalarda tahsil olgan. Biz uchun eng mashhur bo'lgan asarlaridan biri Haj va Ahli Rasta hisoblanadi. Haj va Ahli Rastada u Zalqiyning ijodiy faoliyati va uning ijodiy merosi to'g'risida gapirilganda ancha iliq fikrlar va ko'lamli sonlar aytiladi. Zalqiyning avlodlari bugungi kunda Xitoy Xalq Respublikasida yashashadi. Xitoy Xalq Respublikasida yashaydigan avlodlarining qo'lida Zalqiyning bugungi kundagi barcha asarlari va g'azallari to'la holda saqlanganligi aytib o'tiladi. Biz yuqorida Haj va Ahli Rasta to'g'risida gapirdik. Bundan tashqari Zalqiyning Ajab Ermas deb atalgan she'ri ham mavjud. Bu Muhammad shaklida beshlikda yozilgan Ajab Ermas she'ri avval sobiq ittifoq davrida to'la holatda nashrlarda bo'lmagan, lekin Rustam Jonhojiboyev deb atalgan adabiyotshunos Osmonli tomonidan Ajab Ermas she'ri to'la ravishda barchaga taqdim etilgan. Ajab Ermas she'ridagi humo qushi tilga olinadi. Zalqiy ijodiyotining mohiyati va falsafiy taraflarini ifoda etish jarayonida humo qushini biz e'tibordan chetda qoldirmasligimiz kerak. Negaki bugungi kunda gerbimizni bezab turgan, gerbimizning markazida joylashgan humo qushi to'g'risida Zalqiy bundan 100 yildan ham ko'proq vaqt ilgari fikr bildirgan edi. Zalqiyning ijodiy faoliyati yuksak darajada baholanib, adabiyot ixlosmandlarining tahsiniga sazovor bo'lgan. Rahmat. Javlonbekka men qo'ygan balim 65 ball. Men o'ylayman, Javlonbekda bugun omadi keldi. Juda ko'p haliga biladigan savollar tushdi, lekin shunday bo'lsa ham ba'zi bir joylarda adashlarga yo'l qo'ydi. Xususan masalan, Murod Muhammad do'sti Samarqandda tug'ilgan, siz Surxondaryoda tug'ilgan deb aytdingiz. Adashdim. Asarlari mazmunida ham ayrim adashlarga yo'l qo'ydingiz. Boshqa haligi savollarga berilganda ham ayrim adashlar savollarga javoblar to'laqonli bo'lmadi.
Ben Javlon Bekka 61 bal koydum. 61. Azgina Javlon Begim adashib ketdi. Xitoy Xalq Respublikasida zavqini emas. Zokirjon Xolmuhammad o'g'li Furqatni avlodlari yashaydi. Uni ikki o'g'li o'sha yerda yashagan, ular vafot etib ketgan, ularning farzandlari bor. Bilasiz, Furqatni umri oxirgi yillarda Xitoyda o'tgan, o'sha yerda ikkinchi marotaba oila qilgan, o'sha oilasidan ikki o'g'li bo'lgan, ana o'sha avlodlari yashashadi o'sha yerda. Menda 77 bal. 7-sinf adabiyot kitobida Zavqining avlodlari Xitoy Xalq Respublikasida yashash to'g'risidagi ma'lumot berilgan. Demak, u noto'g'ri fikr. Mani gapimga ishonavering, men shu temada dissertatsiya o'qiganman. Xo'p. Sizda o'rta hisobda 67.6 bal bor. Sog' bo'ling. Rahmat. Tarixiy ma'lumotlarni, tarixiy sanalarni aniq-aniq dona-dona aytdingiz. Bo'lgan kelgancha. Lekin biz yana bir narsani sezdik. Javlon xotirangiz ham javlon urib ishlar ekan, raqamlarni yaxshi eslab qolar ekansiz. Bo'lgan kelgancha. Kamtarga kamol deysiz. Rahmat sizga. Navbatdagi ishtirokchini kutib olamiz. Xorazm viloyatidan Akbar Otaboyev. Bo'sh turgan joyini Spark bilan to'ldirish uchun hozirgi shartda ham kechagidek harakat qilish kerak. To'g'ri. To'g'ri. Harakat qilamiz. Yaxshi topshirib chiqing. Omad sizga yor bo'lsin. Akbar, tayyor misiz? Boshlaymiz, ha? Marhamat. 18. 18. Ga kirmagan kim bor? Tanidingizmi? Lutfi. Fuzuli. Tayyorlanasizmi? Bir daqiqa. Huzurlining Layla omajim degan do'stlar. Bir bo'lsa 10 tadi sizlar ketishingizga bo'lmas, buni tashlab qo'ying. Vaqtimiz tugadi, javob berishingiz mumkin. Vaqt boshlandimi? Muhammad Fuzuli 1485-yilda Ozarbayjonning o'sha Karbalo degan joyda tavallud topgan. Muhammad Fuzuliyning otasi o'zi Arash degan joyda yashagan, lekin keyinchalik u yerdan mana shu Karbaloga kelib qoladi va Muhammad Fuzuli mana shu yerda tug'iladi. Uning Layli va Majnun deb nomlangan dostoni bor. Bu dostonda Fuzuliy Alisher Navoiy ustoz sifatida baholaydi va Manzuriy Shahanshohi Xorazm deya Alisher Navoiyning buyuk bir Xorazm shoiri ekanligiga e'tibor qaratadi. Shuningdek Fuzuliyning bundan tashqari risolasi bor. Va haf jon, ya'ni joyini to'laydi. Biz Fuzuliyni turkiy tilda ijod qilgan Fuzuliyga o'sha Alisher Navoiydan keyin Fuzuliy, Fuzuliydan keyin Bobo Rahim Mashrab ketma-ketligida bular o'sha Allohga bo'lgan muhabbatni o'sha kuylashgan. Uning g'azallarida turli xil she'riy san'atlar, badiy vositalar qo'llanilgan. U 1556-yilda vafot qiladi va Bobo Rahim Mashrab bilan qo'llaganligini ko'rishimiz mumkin. Bunda Tajohul Orifni qo'llaydi. Va o'sha Radul Qofiya san'atlaridan foydalanadi. Fuzuliyni juda ko'plab shoir o'ziga ustoz deb biladi. Ayniqsa Giyote yevropalik uning Mag'rib va Mashriq devonida ham unga e'tirof bildirib o'tgan. Shuningdek Erkin Vohidov o'sha Fuzuliy haqida Karbalo dashtida tasvirlab yozgan she'rini aytishimiz mumkin Fuzuliyga nisbatan ehtiromini. Fuzuliyning bundan tashqari Fuzuliyni Fuzuliyning asosan ijodida g'azallar asosiy o'rin tutadi va u asosan ishqiy mavzuda ijod qilgan. Navbatdagi imkoniyat ikkinchisi 43. 43. Abdurauf Fitrat. Vaqt ketdi. Fitrat, asos o'qishdi. Oson chiqdi. 1886-dan bunday o'qiydi, mangacha bilmayman.
Vaqt tugadi, marhamat javobingiz. O'zbek adabiyotining taniqli vakili Abdurov Fitrat 1886-yilda Buxoroda shug'ullanadi, ya'ni pul ayir boshlash bilan. Abdurov Fitrat o'sha davrdagi juda ko'plab jadidlarimiz kabi o'sha Turkiyaga borib, u yerda tahsil olgan, ilm olgan 1909-yillarga to'g'ri keladi Abdurov Fitratning o'sha Turkiyadagi davri va uning dastlabki asarlariga keladigan bo'lsak, uning o'sha Buxorolik Gavesinning sayohati bilan qilgan suhbati degan dastlabki asari fors tilida keyinchalik uning oila, begijon kabi publitsistik asarlari chop etiladi. Shuningdek, u dostonchiligimizni ham rivojlantirib, o'zining Abul Fayz Xon, Chin Sevish kabi asarlarini yaratgan. Shuningdek, o'zbek adabiyotiga oid asarlari ham juda ko'p. Draman dostonchilik bilan almashtiriladi. Qomusiy bir olim ekanligini hisobga olamiz. Abdurov Fitrat o'zbek adiblari ichida birinchi bo'lib o'sha Rossiyada professor unvoniga ega bo'lishi bilan faxrlanishimiz mumkin. Abdurov Fitratning shuningdek Yurt qayg'usi degan she'rlar turkumi ham chop etiladi. Bu asarda u o'sha bolsheviklar balosini fosh qiladi. Shuningdek, Abdurov Fitratning ijodi yuksak qadrlanib, bugungi kungacha o'rganib kelinmoqda. Abdurov Fitratning o'sha Mirih yulduziga she'rida Mirih yulduzi bu jangu jadal tasviri bo'lib, bu she'rida o'sha yurtimizga sho'rolarning qilgan zug'umini o'zi chiroyli qilib yoritib bera olgan va o'zining fikrlarini bera olgan. Shuningdek, uning go'zalim Beyofo Gulistonim she'rini oladigan bo'lsak, bu she'r uning ishqiy mavzudagi barmoq vaznida yozilgan she'ri hisoblanadi va bu she'ri o'sha cho'lponning asarlari, cho'lponning ishqiy she'rlariga hamohang turadi. Biz Abdurov Fitratning o'sha Aruz haqida degan kitobini olishimiz mumkin. Bu asarda u nafaqat shoir yoki yozuvchi, balki o'sha o'zining adabiy tanqidchi, adabiyotchi ekanligini ham yoritib bera olgan. Bunda aruz vaznini o'sha navbatdagi tanlov 10-raqam. 10-raqam Fyodor Dostoyevskiy. Tayyorgarlik olasiz. 1 daqiqa. Vaqtimiz tugadi, javob bersangiz. Fyodor Dostoyevskiy 1821-yilda Rossiyaning Moskva shahrida tavallud topgan. Dostoyevskiyning ijodi 1844-yildan boshlanadi. Uning dastlabki romani, bu dastlabki asari Bechora odamlar romani chop etilgan. Bu asarda u o'sha davrda rus jamiyatidagi o'sha bechora odamlarning, ya'ni o'sha kambag'al toifaning, o'sha qashshoq aholining qismatini ochib bera olgan. Keyinchalik uning Oq tunlar, Qiyofadosh kabi qissalari chop etiladi. Keyin Dostoyevskiy o'sha Dostoyevskiy o'sha Dobro Lyubov kabi olimlarning o'sha inqilobiy g'oyalariga, sotsialistik g'oyalariga beriladi va 1847-yilda Petrashevskiyning to'garagida qatnashib, davlat tuzumini ag'darishda ishtirok etganligi uchun o'limga hukm qilinadi, lekin amaldorlarning yordami evaziga hukmdor Aleksandr II uni surgun jazosi bilan almashtiradi va surgun davrida uning ruhiyati haddan tashqari cho'kib qoladi va surgundan keyin 1859-yilda o'zining Stepanchikov qishlog'i va uning aholisi asarini yozadi va bu asarda o'sha surgunlik davridagi qismati o'z ifodasini topgan hisoblanadi. Dostoyevskiy keyinchalik Vremya, Epoxa kabi jurnallarni o'z akasi bilan birgalikda nashrdan chiqara boshlaydi. Shunday Dostoyevskiyning mashhur romani Istroblar iskanjasida o'z aybiga ruhiy jihatdan ham, yuridik jihatdan ham o'sha tan olishi o'z ifodasini topgan. Shuningdek, uning Telba romani juda mashhur. Keyin Dostoyevskiyning Aka-uka Karamazovlar kabi romani bor. Bu Aka-uka Karamazovlarda inson va jamiyat masalalari o'z ifodasini topganligini ko'rishimiz mumkin. Shuningdek, Dostoyevskiyning Dostoyevskiyning asarlarini o'zbek tiliga Ibrohim G'afurov tarjima qiladi, Telba va jinoyat va jazo romanlarini. Rahmat. Va sizda so'nggi tanlash imkoniyati. Yana bormi? Yana bor. 28. 28. Shayx Fariddin Attor. Fariddin Attor. Tayyorgarlik ko'rasizmi?
1148. Vaqtingiz tugadi. Marhamat. Farididdin Farididdin Attor Turkiy she'rlarni zabardast Ali Sher Navoiy uni o'ziga ustoz sifatida bilgan va Farididdin Attorning eng mashhur asarlaridan birisi Mantiq ut ta'yirining qush mutkasi hisoblanadi. Ali Sher Navoiy hazratlari Lison ut-Tayr asarini yozganligini bilamiz. Bu Mantiq ut-Tayr asari Farididdin Attorning o'sha dunyoqarashini, uning tafakkurini o'zida ifoda etadi. Farididdin Attorning bu Mantiq ut-Tayr asarida Farididdin Attorning o'sha Allohga bo'lgan ishqni majoziy bir qushlar misolida, ularning nutqi, ularning bir-biri bilan suhbatlari misolida o'sha Allohga bo'lgan ishqni majoziy shaklda yoritib bera olganligini guvohi bo'lishimiz mumkin. Sababi sharq adabiyotida asarlarning ko'pchiligida o'sha majoziy shaklda berish Allohga bo'lgan muhabbatni usuli bor edi. Alisher Navoiy ham mana shundan ta'sirlangan holda o'zining Lisonut-Tayr asarida Farididdin Attorga juda yuqori baho beradi, uni ustoz sifatida biladi va ham qushlar misolida o'zining shu falsafiy fikrlarini, ya'ni Alloh ishqi degan bir buyuk bir g'oyani ochib bera olgan hisoblanadi. Farididdin Attorning ijodida, ayniqsa g'azallarida ishqiy lirika ustun turadi. Farididdin Attorning ijodini biz bevosita tasavvuf adabiyoti bilan bog'lashimiz mumkin. Farididdin Attorning asarlarida, demak, shu yorga bo'lgan ishq deganda biz asosan insonga emas, balki Allohga bo'lgan, uning payg'ambari rasuliga bo'lgan, avliyolariga bo'lgan muhabbatini tushunishimiz mumkin bo'ladi. Bo'lsa ham baxt yo'q. Rahmat. Akbarbekka men 59 ball qo'ydim. Akbarbek Otaboyevga 63 ball qo'yibman. 63. Nimaliyam shu Akbarbekdan umidlarim katta edi juda. Yaxshi javob beryotdi. Biroz charchoqlar sezilyapti shekilli. O'sha fitrat bilan bog'liq javoblari baribir endi yomon bo'lmasa ham anchagina kamchiliklar bo'ldi. Doston bilan dramani farqiga bormaysizmi? Abul Fayzixon, Qon, Begijon asarlarini hind tilochilarini dostonlari deb aytdingiz. U drama asarlari bilasiz, ha? Dostoyevskiyga juda yaxshi javoblar qildingiz. Qolganlarida ancha pasayib ketdi holat. Men 63 ball qo'ydim. Haqiqatan biz Akbardan hozir ko'p narsa kutib turibmiz. Xudo xolasa bu yog'i yaxshi bo'ladi, ko'ngilni cho'ktirmaslik kerak, eng muhimi. Hozir men 72 ball qo'ydim sizga. Rahmat. Akbar Otaboyev 64.6 ball. Natija yomon emas. Sog' bo'ling. Farididdin Attor haqidagi ma'lumotlaringiz ozroq ekan yoki yodingizdan ko'tarilib qoldimi? Endi bilmadim, balkim hayajondir, lekin Farididdin Attor haqida keyin menga Fuzuli Abdurov fitratlarini aytdim, lekin Farididdin Attor haqida baribir ma'lumot bera olmasdim, lekin qo'ldan kelgancha aytdim, tug'ilgan yili hayot ijodini bilmasdim. Demak, amallab yaxshi balni olibsiz. Bu ham bir iqtidor, bir iste'dod. To'g'ri deb o'ylayman, rahmat. Demak, ertagacha. Keyingi ishtirokchini kutib olamiz, Namangan viloyatidan Mohira Munavvarova. Hamma adiblarning tarjimai holini xuddi o'zingizning tarjimai holingizdek yodlab olganmisiz? Harakat qilganman. Imkon qadar yodlashga harakat qilganmiz. Eng muhimi, adiblarni har bitta adib hayotidan o'zimga kerakli bo'lgan xulosalarni chiqarishga harakat qilaman. Lekin hozir sonlarni eslashingiz kerak, chunki hakamlar aniq ma'lumotlarni aytayotgan ishtirokchilarga balni ayamayaptilar. Xuddi shunday harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Mohiraxon, birinchi imkoniyatdan foydalanishingiz mumkin, marhamat. 11. 11. Nodira. Vaqt olasizmi? Marhamat.
1792 bo'lim 1800. Vaqtimiz tugadi. Javobingiz. O'zbek adabiyotining yirik vakillaridan biri bo'lmish Mohlaroyim 1792 yil Andijonda tavallud topgan. Dastlab eski maktabda ta'lim oladi, otinoyi maktabida ta'lim oladi va Mohlaroyimning tarbiyasi bilan onalari Oysha bibi alohida shug'ullanganlar. Mohlaroyim 1807 yilda Qo'qon xoni Amir Umarxonga turmushga chiqadi va Mohlaroyim o'z davrida barcha ijodkorlarni o'z saroyiga taklif qilib, adabiy jamoani tashkil etishda katta hissa qo'shgan, xususan o'zbek adabiyotida yirik vakillari bo'lmish UIC'ni ham Marg'ilondan o'zlarini oldilariga chaqirtirganliklari va o'zlarini himoyalariga olganliklarini bilishimiz mumkin. Nodira asosan Mohlaroyim ismlari Nodira, Maknuna bu taxalluslari hisoblanadi. Fors, tojik va o'zbek tillarida ijod qilgan. Nodiraning devonida 189 ta g'azal o'rin olganligi haqida ma'lumot bor. Turli xil janrlarda ijod qilgan, xususan uning turmush o'rtog'i Amir Umarxon vafot etganda Nodira Firoqnoma muassharini, ya'ni muassar bu o'nlik degani, har bir satr 10 misradan 10 bayt, 10 misradan iborat 10 bayt 100 misra jami, buni o'zlarining turmush o'rtog'lariga bag'ishlaganlar. Bundan tashqari vasl uyin obod qil, ehtiyot, dahr uyi obod kim kabi g'azallarni ham ko'rishimiz mumkin. Bu kishi 1842 yil Buxoro xoni Amir Nasrulloh xon tomonidan qatl ettirilgan. Keyingi imkoniyat, marhamat, keyingi raqam. 1. 1. Yusuf Xoshojib. Tayyorlanasiz? Bir daqiqa. Yevushanaki bitgan. Yo'q, bunday-da, buni ham nimasi kabi to'xtadi u buni qo'rqib. Vaqtimiz tugadi, javob. 11-asr adabiyotining yirik vakillaridan biri Yusuf Xoshojib haqidagi ma'lumotlarni biz asos juda biroz kam bo'lsa-da, u kishining eng yirik asarlari Yusuf Qutadg'u bilik asarlari orqali ular haqida ma'lumotga ega bo'lishimiz mumkin. Bu asarni Qoraxoniylarning eng gullagan davrida yozilgan. Bola sog'ini aytmadi, yilini ham aytmadi. Gullagan davr hisoblanadi. Asar tabat Bo'rohanga bag'ishlangan Qutadg'u bilik asari, ya'ni baxt keltiruvchi bilim deb nomlanadi. Asarda majoziy tarzda yozilgan asar hisoblanadi. Ya'ni asarda asosan 4 qahramon bor: kun tug'mish, oy to'ldi, o'zg'urmish hamda o'g'dilmish. Bu qahramonlar har biri ma'lum bir ramziy ma'nolarga ega, ya'ni kun tug'mish, kun tug'mish adolat ramzi, oy to'ldi davlat ramzi, o'g'dilmish aql zakovat ramzi, o'zg'urmish aql qanoat, ofiyat ramzi hisoblanadi. Yusuf Xoshojib ushbu asarda asosan asarining g'oyasi rahbar ma'naviyati va tilning jamiyatda tutgan o'rni, odob axloq masalalari va undan tashqari o'g'dilmish va o'zg'urmishning suhbatlarida biz jamiyatda kerak bo'lgan har xil sohalar, ya'ni mehmonga borish odobi, bir yigit kishiga 40 hunarning ozligi haqida voqealarni ko'rishimiz mumkin. Yusuf Xoshojib tiliga juda chiroyli ta'rif beradi, ya'ni tilni arslonga o'xshatadi, ya'ni arslon qafasdagi arslonga o'xshatadi. Agar siz ana shu qafasdagi arslonni qo'yib yuborsangiz, u sizni yeydi. Til ham mana shu qafasdagi arslon kabidir, ya'ni tilingizga ehtiyot bo'lsangiz, ana shu sizni tilingizdan qanchalik foydalanishligingiz deb aytadi. Bundan tashqari arslon asarda vaqtimiz tugab qoldi. Keyingi tanlov 29. 29 bo'ladi. Nima farqi bor 29?
Asqad Muxtor. Asqad Muxtor. Tayyorgarlik? Ko'raman. Ko'rasiz. Marhamat, javobingiz. O'zbek adabiyotining yirik vakillaridan biri bo'lmish Asqad Muxtor 1920-yilda tavallud topganlar. Asqad Muxtorning asarlari bo'ronlarda bordek halovat, davr mening taqdirimda, amo, tug'ilish, chinor, opa singillar, amo, chinor, tug'ilish, opa singillar, bolalarga bag'ishlangan asarlaridan hayotga chaqirib, bolalarga bag'ishlangan asarlar hayotga chaqiriq. Bundan tashqari Asqad Muxtor O'zbekiston qahramoni unvonini olgan. Asqad Muxtor O'zbekiston qahramoni unvonini olgan. Buni to'g'rimi, to'g'rimi? Chinor romanining asosiy g'oyasi o'ziga xos tarzda tuzilgan, ya'ni asarda umumiy ochil bobo obrazi orqali voqealar jamlansa-da, undagi har bir hikoyalar, rivoyatlar alohida qahramonlar timsolida borib turib ochil boboga taqaladi. Chinor deb nomlanishi ham bu ramziy ma'noda, ya'ni bu chinor bu o'zbek xalqi, o'zbek millati, mana shu chinor boboning Azimjon ismli nevarasi bilan shu qahramonlardan xabar olganimizda va bundan biz Akbar Qutlovning to'lovi degan qismida Akbarning holatini ko'rishimiz mumkin. Bunda xalq inson aytadiki, chinorda ochil boboni Akbarga ta'rifi murt bir bark edi deydi. Ya'ni murt bir bark deganda ana shu Akbarni nazarda tutgan edi. Bu asardagi qahramonlarini birortasini ayblab bo'lmaydi, chunki hammasini kitobxonga xulosa chiqarishga qo'yilgan. Akbarni ham bir qaraganda vaqtimiz tugab qoldi. Sizda so'nggi tanlov. 2. 2. Tagor. Tagor, Rabindranat Tagor. Rabindranat Tagor. Vaqt. Olaman. Yomon omad keldi. 4-8 yil bo'ldi. 1861, 1941 Nobel olgan, tamammi? Nech balda 10 ball bor. Matriyami? Nodira 100 pass bo'lmas, Asqad Muxtor. Ikkita matriyami? Bittani ham. Marhamat, javobingiz. Hind adabiyotining yirik vakillaridan biri bo'lmish Rabindranat Tagor Bengaliyada, Kalkutta shaharchasida tug'ilgan. Bengaliya matxiyasining muallifi, uning Gijantali deb nomlangan asari 1913-yilda Nobel mukofotiga sazovor bo'lgan, Gijantali asari uchun Nobel mukofotini olgan. Ushbu asar dunyoning bir necha tillariga tarjima qilingan, xususan ingliz, nemis, rus tillariga tarjima qilingan. Ingliz tiliga 4 marta tarjima qilingan. Bundan tashqari Rabindranat Tagorning xalqining ijtimoiy, siyosiy ahvoli va holatlari haqida o'z asarlarida aks etgan Roja va Rani, Chitrangoda, Lahsa, Halokat romani, Oqshom qo'shiqlari. Qo'shiq to'g'rimi aytdim? Halokat romani 1902-yilda yozilgan, 1902-yilda yozilgan, 1903-yilda Bangladesh gazetasida chop etilgan. Bu Halokat romanini tub mohiyati, g'oyasi asar Halokat deb nomlanishida ikki xil ma'noni tushunish mumkin, ya'ni o'sha davrdagi tuzumni halokatga yuz tutganligi, hind xalqini, ayollarini holati va hinddagi ayrim udumlarga qarshilik ko'rsatgan. Va bundan tashqari asar voqealari bizga ma'lumki, Romesh, Sushila, Kamola,
Hamkorlar bu qahramonlarni to'y obrazlar, to'ylar bo'lgandan keyin o'sha daryoda qayiqqa halokatga uchraganlari bir ma'noda va jamiyat taqdirini bir ma'noda ko'rgan holatda halokat deb nomlanishni mana shu ma'nolarda tushunishimiz mumkin. Ya'ni Tagor o'sha davrda xotin-qizlarni erta turmushga chiqish va ayniqsa bu kuyov bilan kelinni ko'rmagan holatlarida bunga juda qarshi bo'ladi. Asarda biz Kamola obrazi orqali Marhamat, ballarni e'lon qilishdan so'raymiz hakamlarimizdan. Mohiraxonga men qo'ygan balim adashmasam 51 ball. 51. Men 73 ball qo'ydim Mohiraga. 66 ball. 66. Javoblari yomon emas. Lekin ancha muncha adashdilar, masalan, Tagorni tug'ilgan yilini aytmadilar. Ha, yodimga kelmadilar. Asqad Muxtorni tug'ilgan joyini Farg'onada tug'ilganini aytmadingiz. Aytmadingiz. Asqad Muxtorni qahramon deb yubordingiz, qahramonlik olmaganlar Asqad aka. Undan keyin ancha muncha bir xatoliklarga yo'l qo'ydingiz, masalan, Yusuf Xos Hoji bilan bog'liq javoblaringizda uni yili aytilmadi, ham joyi aytilmadi. 11 asr dediz, mayli, lekin bola chog'unda tug'ilgani ma'lum va mashhur. Ana shunaqa xatolarga yo'l qo'ydingiz, lekin umuman olganda javobingiz nisbatan avvalgilardan ko'ra ancha yaxshi. Rahmat. Omad sizga. Rahmat. Mohiraxon 63.3 ball. Sog' bo'ling. Kutishxonasida sizni oh, omadli ekanlar. Voy, omadli ekanlar deb o'tirishdi. To'g'ri, juda xohlagandim Yusuf Qosqojib tushini, Asqad Muxtor tushini yo. Bilasizmi, buni berilib o'tardim darsda endi. Lekin maktabda darsda o'tish boshqa. Mana bu yerda katta ustozlar oldida hayajon bilan salobati. Eng yaxshi ko'rgan mavzuingizda ham hayajon yengib qo'ydida. Ustozlarning ham ustozlari bo'ladi. Bu hayot qonuni, to'g'rimi? To'g'ri. Endi ustozlarni baribir sira bosar ekanmi? Albatta, chunki siz hakamlarning oldida oddiy shogird, oddiy ishtirokchisiz. Albatta. Rahmat sizga. Bizda 6-chi tartib raqami ostida Buxoro viloyatidan Salomat Subhonova taklif etiladilar. Assalomu alaykum. Farzandingiz Diyoraxon ayam Toshkentdan Spark olib keladilar deb kutib o'tiribdimi? Bu siz onang Toshkentdan kredit olib keladi deb o'rgatib qo'yganlar. Bujonlari. Bujoni. Xudo xohlasa, erta bir bozor chiqish niyatim bor. O'yinchoq Spark oladi deb aytaman. Ishonamiz sizga. Yaxshi topshirib chiqing. Assalomu alaykum. Marhamat, monitorga e'tibor qaratamiz, raqam tanlaymiz. 14. 14-chi raqam. Paolo Coelho. Paolo Coelho. Ha, Paolo. Tayyorlanasizmi? Ha. Bir daqiqa. O'zimga aytaman. Lermontov. Lermontov turib Pushkin qo'ymasa bo'lmaydi. Ayniqsa Pushkinni qo'ymasa bo'lmaydi. Vaqt tugadi, javobingiz. Paulo Coelho 1947 yilda Braziliyada tavar topgan, Portugal tilida ijod qilgan. Uning u dastlab Olyuqu yurtida o'qib yurgan vaqtlari, Olyuqu yo'q, 44 dedi. 44 emas, 47. O'zi Paulo Coelho barcha o'sha dinlarga qiziqadi va dinlar tarixini o'rganadi. Jumladan buddaviylik hamma dinlarni o'rganib chiqishga harakat qilgan bo'ladi. Uning eng mashhur asarlaridan biri bu Sehrgarning kundaligi asari hisoblanadi. Bundan tashqari esa uning Alkimiyogar asari ham juda ham mashhur. U Alkimiyogar asarini yozib mashhur bo'lib ketgunga qadar esa bir qo'shiqchi bilan o'sha Braziliyadagi bir qo'shiqchi bilan o'sha hamkorlikda faoliyat yuritadi va 65 dan ziyod qo'shiqlarni yozadi. Bu qo'shiqlar juda ham mashhur bo'lib ketadi va o'sha Paulo Coelho
bo'lib ketgandan so'ng butun Yevropa bo'ylab sayohatga chiqadi. Sayohatlar natijasi sayohatga chiqadi. Alkimiyogar asari esa o'sha Paulo Coelhoga juda ham katta shuhrat keltirgan asar hisoblanadi. Bu asar dunyo bo'yicha eng ko'p tarjima qilingan va eng ko'p nashr etilgan asarlar sirasiga kiradi. Bu asarda 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan har bir shaxs o'zini topa oladi. Bu asarning asosiy mavzusi bu asarda asosiy g'oya nimaga e'tibor beriladi? Ya'ni bizning o'z taqdirimiz taqdirimiz o'z qo'limizdami yoki bo'lmasa u ma'lum bir o'sha oliy qudrat qo'lidami degan o'sha ta'limot ilgari suriladi. Asarda shunday bir gap keltiriladi. Ya'ni inson hayoti davomida shunday lahzalar bo'ladiki, taqdirimiz o'z qo'limiz o'sha hayotimiz o'z qo'limizdan chiqib ketadi va bu natijada esa u hayotimizni taqdir boshqara boshlaydi. Bu inson hayotidagi eng buyuk yolg'ondir degan fikr keltiriladi. Buni eng buyuk yolg'ondir degan fikr keltiriladi. Lekin bu asarda Alloh xudo yoki bo'lmasa oliy qudrat rad etilmaydi. Balki xuddi Qur'onda aytilgandek, insonning tug'ilishi va o'lishi bu Allohning o'sha taqdirining qo'lida, lekin uni orasidagi o'sha hodisalarni esa biz o'zimiz bemalol boshqara bilishimiz mumkin va buning uchun esa biz o'zimizga ishonishimiz kerak deb aytiladi. Alkimiyogar asarining bugungi kundagi ahamiyati shundaki, biz yosh bo'lganimizda, bu narsa ayniqsa yoshlarda kuchli, biz yosh bo'lgan vaqtimizda qo'limizni qayerda uzatsak o'sha narsaga yetadi. Hattoki osmonga uzatsak o'sha ham yetadi. Ya'ni biz xohlagan ishimizni qila olamiz deb aytamiz. Ikkinchi tanlov, marhamat. Lekin qariganimiz sari esa ishonchimiz hayotga yo'qoladi. 16. 16-chi raqam. Oybek. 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 Tayyorlanasiz. Musotosh Muhammad o'g'li Oybek. Birinchi tanlov qanday edi buni? Oybek. Nechinchi raqam edi? 14 edi. 2-chi. Marhamat. Musotosh Muhammad o'g'li Oybek 1904-chi yil Toshkentda hozir yili va tug'ilgan joyi esimga kelmayapti. Musotosh Muhammad o'g'li 1943-chi yilga kelib, Shamit Olimjon G'afur G'ulomlar singari O'zbekiston Fanlar Akademiyasiga a'zosi bo'ladi. Musotosh Muhammad o'g'lining o'sha bo'ralik qissasi uning avtobiografik asar hisoblanadi. Bunda undan tashqari uning Fanarcha ota, Gulnor opa singari hikoyalarida ham uning bo'ralik avtobiografiyasi aks etgan bo'ladi. Aynan urush ketayotganlarda u Navoiy romanini yozadi. Navoiy romanini yozadi. Bu asar Oybekning eng mashhur asarlar sirasiga kirgan bo'ladi. Asarlar sirasiga kiradi va Navoiy romanida Navoiyni uch jihatdan gadantiradi. Birinchisi u Navoiyning davlat arbobi sifatida, ikkinchisi esa shoir sifatida va uchinchisi eng mehribon insoniy xususiyatlari kuchli bo'lgan shaxs sifatida gavdalantirishga harakat qiladi. Shuningdek, Quyosh qo'yra emas asar bu harbiy roman hisoblanadi. Qutlug'xon romanida esa 1927-yillarda bo'lib o'tgan Toshkentdagi qo'zg'olon voqealari aks ettirilgan bo'ladi. 13-yil. O'zbek xalqini urushdan keyingi o'zbek xalqining bunyodkorlik ishlarini Oybek o'zida romanda ifodalab berishga harakat qiladi. Qutlug'xon romanida esa yurt timsoli orqali mustamlaka zulmidan azoblangan, shuningdek esa o'sha davlat boshida turuvchi o'sha kishilar, shuningdek bo'ylarning zulmidan o'sha azoblangan kishi o'z ifodasini topgan bo'ladi. Navoiy romanini yozar ekan Oybek shunday e'tirof etadi, ya'ni men bu asarda yozgan voqealarimni o'z ko'z o'ngimda ko'rdim degan e'tirofni aytadi. Oybek O'zbekiston xalqi yozuvchisi unvoniga sazovor bo'lgan. U kishining ayollari Zarifa xonim Oybek mening nomli asarlarini yozgan Oybekka bag'ishlab. Navoiy romani asosida kinofilm ham suratga olingan. Rahmat. Vaqtimiz tugadi. Navbatdagi raqamni tanlashingiz mumkin. 50. 50-chi raqam. Muhammad Ali. Tayyorgarlik ko'ras? Ha, ko'raman. Bir daqiqa. Marhamat, vaqtimiz tugadi. Muhammad Ali o'zbek adabiyotidagi mashhur shaxs vakillaridan biri hisoblanadi. U 1958 yilda tavallud topadi. Adashmasam, Muhammad Ali dastlab she'riyatdan boshlaydi. Kim? 42-chi birinchi marta tug'ilgan. O'sha she'r kim 253 Samarqand shahri tasdiqiga bag'ishlangan Samarqand shahri bu o'sha yil asarda
Samarqand shahrini qadimgi va bugungi Samarqand shahrini birdek ko'z oldimizdan jamlashimiz mumkin. Shuningdek, Amir Temur shaxsi, Amir Temur shaxsi va Temuriylar o'sha Temuriy zodalar shaxsini badiiy jihatdan bizga ifodalab bersa, Muhammad Alining romanlari muhim ahamiyat kasb etadi. Muhammad Alining shuningdek Sarvadorlar deb atalgan ikki romandan iborat bo'lgan o'sha yirik asar ham mavjud bo'lib, bu romanda Samarqanddagi Sarvadorlar harakatini mohiyatini ochib berishga harakat qiladi va bu romanning asosini o'sha Farobining Fozir odamlar shahri asari tashkil etadi. Shuningdek esa Ulug' saltanat deb atalgan roman epopeyasini ham yozgan bo'lib, Ulug' saltanat roman epopeyasi Amir Temurning 4 avlodi tarixini o'zida jamlab berganida, bular ish Jahongir Mirzo, Mironshoh Mirzo, Umar Shayx Mirzo hamda Shohruh Mirzo deb atalgan 4 ta qismdan iborat edi. Muhammad Ali tarixchilik sohasida juda ham katta yutuqlarga erishadi. U hattoki o'sha Amerika Qo'shma Shtatlarida Washington universiteti 13 yil davomida ma'ruzalar ham o'qiydi. O'zbekiston xalq yozuvchisi unvoniga sazovor bo'lganlar. Ma'lumotlarimiz. Demak, sizda so'nggi imkoniyat, marhamat. 52. 52. Nodardim bazi. Tayyorlanasizmi? Tayyoraman. Bir daqiqa. Marhamat. Nodar Dumbazi Gruzin xalq yozuvchisi hisoblanadi. Uning asarlari o'zbek tiliga juda ham ko'p tarjima qilingan. Masalan, uning Hela dostonli asari masalan dostlardan bergan bu vatan tarixi. Aytmadim, to'g'rimi? Hela dostu aslida bu shunchaki tasvir rasmi emas, bu vatan tasviri. Bu vatan degan ma'noni bildiradi. Haqiqiy Hela dost, ya'ni haqiqiy vatan esa bu ko'kragining ustidagi rasmi emas, aslida uning ichidagi tasvir ekanligi, ya'ni o'zi bitta vatan tarixi g'oyasi asarida bergan bo'ladi. Joyini ham aytib o'tdi. Qarasanam, qissasi oqayroqlar, o'sha abadiyat qonunini, o'sha romanlar ham mavjud edi. Abadiyat qonuni romanda bu abadiyat qonunlar romanining asosiy g'oyasi shunday edik, ya'ni bugungi kunda bu roman bizga nima berib biladi, ya'ni bu romanning g'oyasi shundaki, inson tanasidagi eng og'ir azob bu uning yurak, yurakni esa bitta odam bir o'zi butun umr ko'tarib yashash qudratiga ega emas. Biz o'sha abadiyat qonuni buzilmasligi uchun esa o'sha har bir shaxsning yuragini birga ko'tarib yurishga biz yordam berishimiz kerak. O'sha vaqt abadiyat qonuni buzilmaydi va o'sha inson hayotda to'liq yashab keta oladi. Bu o'sha Bachchano Ramashvilini boshdan kechirganlari hayoti davomida ko'rgan o'sha voqealar asosida bu g'oya ilgari suriladi. Abadiyat qonunda shunday bir qahramon mavjudki, u qahramonda abadiyat qonuni buziladi, ya'ni uning hayotida, ya'ni u o'sha asarning voqeasiga ko'ra unda o'sha ya'ni ularning urf-odatlariga ko'ra har bir qiz turmushga chiqishdan oldin uni tekshiradilar, lekin shu paytda falokat yuz beradi va u uni hamma qarindoshlari o'lib ketadi, sevgan yori ham uni tashlab ketadi. Natijada esa abadiyat qonuni buziladi va u bir umr jinni bo'lib o'sha yashashga, ya'ni tentak bo'lib yashashga o'sha majbur bo'ladi. Ya'ni abadiyat qonuni buzilgan choqda shaxs nimasi shaxs ruhiyatida, hayotda inqiroz yuz berishi asarda ko'rsatib berilgan. Bo'ldi. Vaqtni to'xtatamiz. Rahmat javoblaringiz uchun. Bu yosh kitobxonimizga men 64 ball qo'ydim. 64. Birinchi savolga juda yaxshi javob berdi. Qolgan savollarda juda ko'p xatoliklarga yo'l qo'ydi. Hatto tug'ilgan yili, joy nomlarini ham aytib o'tmadi. Men 54 baho qo'yibman. 54. Sababi ayniqsa Oybek bilan bog'liq javoblaridan juda ham qizimizni qoniqmadim men. Oybek haqida juda ham ko'p ma'lumotlarga ega bo'lishinglar kerak. Maktabda qayta-qayta o'qitiladi. Oybekni 1905 yili Toshkent shahrida tug'ilganini, Govkush mahallasida bilmasdi, endi to'g'ri emas. 1913 yildagi voqealarga deb Qutluqxonni yana adashildi. 1916 yilgi milliy ozodlik harakatlari bo'lgan, shu bilan bog'lanadi bu asar. Juda ko'p bir xatoliklarga yo'l qo'ydingiz qizim. Haqiqatan xatoliklar bo'ldi. Shularda balingiz tushishiga shu narsalar sabab bo'ldi. Shuhrat aka aytayapti, biz ham ancha narsani aytishimiz mumkin edi. Lekin men 56 ball qo'ydim. Sizda jami 58 ball. Rahmat, sog' bo'ling. Mening bir qarashim bor edi. Bu balki xatodir. Shu qarashim ham menga pand berdi bugun. Chunki
Chunki men yozuvchini hayotini uning shaxsiy mulki deb hisoblayman. Asari esa bizniki, xalqniki. Men yozuvchini hayotidan balki nimadir olib bilishim mumkindir, lekin asarini darajasida emas. Shuning uchun ham men badiiy asarlarga ko'proq e'tibor qaratganman. Quruq aravani olib qochmaganingiz ham bu yaxshi, chunki gapni aylantirganingiz bilan hakamlar bal qo'shib berishmaydi, to'g'rimi? Shunaqa. Ertaga yaxshi kayfiyat, hammasi zo'r, shu yerda ko'rishamiz. Xudo xohlasa. Rahmat. Demak, biz ayni paytda yosh kitobxon tanlovining respublika final bosqichi 20-30 yosh toifasida 3-chi shart bahslarga guvoh bo'lyapmiz. Bizni kuzatishda davom eting va ayni shartning 2-qismini dasturlarimiz davomida sizga taqdim etamiz. Yoshlardan uzoqlashmang.